Do'stlar, mana u mana 1 oylik bo'lib bo'zakepata bo'lib qolibdi. O enang kelyapti bolam. Ha, ketdi. Chiqib ketdi. Mana u hozir tug'ildi. Kecha tug'ildi bu. Arvemiya qoldir. Bu ham novvoz. Ozg'ingina tug'ib, endi emizyapti mana. Birinchi tug'ma. Xudo xohlasa 2ta, 3tacha bo'ldi. 3ta. Mana yugurib yuradi bu yerda mana. Novvozcha. Buni ham Xudo xohlasa katta qilib, chiroyli qilib bir 4 oy emizamiz. Zo'r bo'lib qoladi. Narigi 1,5-2 yoshga qarab ketyapti mana. Bu ham tug'di mana Xudo xohlasa. Mashlarni boqib sal oilamizga qaralashyapmiz biz. Chorvamman, men fermerman men. Fermerman. Mana birinchi balasi.